Quyoshdan yaxshi saqlanmaydigan qizlarimiz albatta qorayadi va buni uy sharoitida oqartirish maskasini hozir sizlarga ko'rsataman. Bu maskani siz badanlaringizga va yuz sohalaringizga bemalol haftada bir marta qilsangiz bo'ladi. Buning uchun bizga kerak bo'ladi hammani uyida topiladigan limon, чайный soda va зубной pasta. Yarimta limonni ustiga чайный sodani sepasiz va зубной pastani shunaqa tartibda butun badanlaringiz va bemalol yuzlaringizga, даже intim zonalarga ham qilsangiz bo'ladi. Bu juda ham zo'r oqartirish beradi. Shu tarzda butun tanalaringizga va yuzlaringizga qilib bo'lganingizdan keyin o'rtacha 20-30 daqiqa turadi va iliq suvda yuvib tashlaysiz. Mana bemalol natijasini ko'rsanglar bo'ladi. Bu maska qilindi, bunga qilinmadi. Bu videoni bahorda qorayishni xohlamagan o'rtog'ilarga jo'natib qo'ying.